Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin nebiyil kerim ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah subhanahu ta'ala şubu seyyidil ayyom ve haccül mesakin bulgen cümle günü de basıp yiyen hadamlarımızda köpten köp acil hasanatlar yazgen basın. Dualarımızı icabat kısın. Hak yolda yürüyüşümüzde Allah ta'ala bize tavfik versin. İnşallah bugün ötken cümle başlayan dersimizi devam etkizemiz. Ötken dersimizde dayyuslar hakkında yerleşken bulduk. Hem de ayollarının kiyimleri hakkında. Kasiyatın ağrıyat, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem etkenlerdik. Kiyimli yalangaç ayollar hakkında Peygamberimiz etken hadislerini ders kılayan bulduk. Allah subhanahu ve ta'ala Kur'an'da, estağfirullah, وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرُّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْعُولَى de merhamet kıldı. Ayollarga öz üyelerinizde barqaror bulunlar. Yani bir sebep üyelerinizden taşkarge çıkmayınlar. Magar bir an hacet ucu çıkanlarınızda ise ilgerige dinsizlik devredegi yesen tusan kebi yesen tusan kılmayınlar. Şu bu ayetten şuna hulası alalımız ki ayol kişi bir hacet zaruratsız köçege çıkmasligi Allah subhanahu ve ta'ala'nın buyruğu. Sahih hadislerde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bana Muaviyet ibn Abi Sufyan radıyallahu anh'a aytadı. İnne Rasulallahi sallallahu aleyhi ve sellem harrama seb'ata şiya ve inni uballigukum zalik ve anhaakum anhu ve zekere minha tabarruc. İmam Ahmed Musnad'da keltirilgan. Muaviyet ibn Abi Sufyan aytadılar, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlerini yetiden asanı kılıçlıydan kaytarganlar. Ve men ham sizlarga ana şu narsalarni yetkazaman ve şu narsalardan qaytaraman deb qaytarilgan 7 ta narsadan bittasi tabarruj. Tabarrujni aytgan. Tabarruj nima? Endi darsimiz davomida tabarruj deb ketamiz. Tushunib olaveringlar nimaligini. Tabarruj ayol kishi ko'chaga avratlarni yopmasdan yasan tusan qilib chiqishligi tabarruj deyiladi. Shuncha Alloh taolo cahiliyat davridagi yasan tusan kabi yasan tusan qilmanglar. Cahiliyatdagi tabarrujda nima aytilardi ekan? Ana shu oyatni sharhida keladi. Johillar, arablar, Makka mushriklari ayollari taqinchoqlarini qulog'iga, bo'yniga taqib, boshidan ro'mol solib, ro'molini jag'idan chigmas ekan. Ana shu bo'yinlari, avratlari ve taqinchoqlari ko'rinishligi uchun ro'molni tashar ekanda oldini bog'lamaganligi uchun shu narsani tabarruj deyishar ekan. Jahiliyat davrida boshda ro'moli bor, jag'idan chigmaganligi uchun tabarruj bu avratini yopmaslik deb qilinyapti. Endi hozirgi kunda umuman ro'mol o'ramayotganlar haqida gapirmasak ham bo'laveradi. U davrdagi jahillikdan ko'ra, ularda tabarrujdan ko'ra hozirgi tabarruj qattiqroq bo'lib ketyapti. Alloh saqlasin. Alloh taolo Qur'onda ushbu oyatlarda siz bilan bizga shunday deydi. Va iza fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alayha abana wallohu amarna biha. Qul innalloha la ya'muru bil fahsha. Ataquluna 'alallohi ma la ta'lamun. Ular qachon biron buzuq ish qilsalar ota-bobolarimizni shunday holda topganmiz. Buni bizga Alloh buyurgan dedilar. Ayting ey Muhammad alayhisalom, Alloh hech qachon bunday buzuq ishlarga buyurmaydi. Alloh sha'niga o'zingiz bilmaydigan narsalarni aytaverasizlarmi? Kitob va sunnatga xilof bo'ladigan bo'lsa, oyatga, hadisga teskari bo'lib turgan paytda ota-bobomiz qilgan mana shu ishini to'g'ri maslahat aytishimiz kerak bo'ladi. Bu oyat nima haqida nozil bo'lgan? Jahiliyat davrida Ka'batullohni mana mushrik arablar Ibrohim alayhissalomning shariatidan qolgan hajni qilishar edi. Arafotda turishar edi, Minoda turishar edi. Mushrik bo'lsa ham haj amallarini, ba'zi rukunlarini qilishar edi. Ka'bani tavof qilishlikda Quraysh shunday bir hukm chiqargan edi. Ka'bani tavof qilishlik faqat Qurayshdan olingan kiyim bilan bo'ladi. Chunki tashqaridan kelgan arablar, aroblar o'zlarining kiyimi bilan kelar ekan, sizlar deyshadi Quraysh. Kiyilgan kiyimlar bilan gunohlarni qilgansizlar. Bu nopok kiyimlaringlar bilan tavof qilishlik mumkin emas. Faqat Qurayshdan olgan kiyim bilan tavof qilasizlar. Kimi puli bo'lsa Qurayshdan kiyim olib, yangi kiyim bilan tavof qilar edi. Endi kimi kiyim olishlikka mablag' bo'lmasa, yalang'och tavof qilardi. Erkak, ayollar. Bu Ka'bani yalang'och tavof qilishlik
Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu hijratni 9-yilda haj qilgani ketayotganda Tavba surasidagi oyatlar bilan Ka'bani tavof qilishlik, yalang'och tavof qilishlik, umuman mushriklarni haramga yaqinlashtirishlik man qilindi. Shuning uchun ayollar tavof qilganlarida ko'proq tunda tavof qilishar edi. Kiyimdi yo'qligidan, yalang'ich bo'lganligidan. Bizga mana shu ishni ota-bobolarimizdan qolganligi uchun amal qilamiz. Ya'ni bu ishlarda ota-bobomiz qilib kelgan. Biz ham ularga ergashamiz. Undan tashqari Alloh bizga shu ishni buyurgan deganda Alloh javob berayotibdi-ki, Muhammad alayhisalom ayting, Alloh buni fahshga hech qachon buyurmaydi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam İmam Buhari va Muslim sahihlarda keltirgan hadisda shunday deydilar. Inna Alloh kataba ala ibni Adama hizzahu min az-zina. Adraka zalika la mahala. Har bir odamga dedi Rasululloh, Alloh taolo har bir odam bolasiga zinodan bir ulush yozgan. Shu zinoni qiladi albatta. Zinal ayni an-nazar. Ko'zning zinosi qarashlik, nazar qilishlik. Va zinal lisan imantiq. Tilni zinosi gapirishlik. Va nafsu tatamanna va tashtahi val farju yusaddiqu zalika kulluhu aw yukazzibuhu. Nafs xohlab kusab turadi zinoda. Lekin farz shu narsani tasdiqlaydi zino qilishlik bilan. Ko'z zinosini ham, til zinosini ham. Yoki bekor qiladi o'zini zinodan tiyishlikdan. Ko'z zinosi, til zinosi, quloq zinosi, qo'l zinosi bor bular. Lekin inson zinodan o'zini saqlar ekan, ularda hammasini bekor qilgani ma'lum bo'ladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan keltirilgan hadis, Fathul Bori'da keltirilgan bu hadis. Ayyuma amratin istatarat famarrat ala qaumin liyajidu rihaha fahiya zaniya. Diqqat qilamiz. Upa ellik, atrupa sotadigan odamlar bo'lsa yoki olib berayotgan odamlar bo'lsa, ayollariga qaysi bir ayol o'zini xushbo'ylab, atir sepib, hidini xushbo'y qilib, bir qavmda oldidan o'tib, ular hidlashlik uchun oldidan o'tar ekan, bu ayol zinokor dedi. Atir upani eri uchun qilish kerak ayol kishi. Ko'chaga chiqayotganda seppasdan chiqib ketishligi kerak. Chunki bir nomahram erkakdan oldidan o'tar ekan, hidlab orom oldim hididan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam zinokor deb shu ayolni. Ajib, bizda uyida chashmaydi. Chiroyli kiyimini, zeb-ziynatini taqib, kuyovini ishdan kelishini bir bayramda kutib olmaydi. Aksincha ko'chaga chiqib ketayotganda haligi narsalarni kiyadi yoki haligi narsalarni ustiga sepadi. Tabarruj, tabarruj nima edi? Avratlarni ochib, yasan tuson qilib ko'chaga chiqishlik. Tabarruj insonlarning hayotida, musulmonlarda hayotida fahshni ko'payishiga, zinoni fosh bo'lishiga sabab bo'ladigan ishlar. Ya'ni mana shu qilinayotgan kichkinada ko'rinayotgan ish o'zi kichkina emas bu. Zinoga boradimi oqibatida? Demak, boshlanishi ham kichkina emas bu narsani. Oxiri katta halokatga olib borganligi sabab. Avratlarni yopib turishligini Alloh taolo xohladi. Avratlarni ochilishligini shayton xohladi. Alloh taolo Odam alayhissalomni jannatga kiritar ekan aniq-aniq aytdi. Ey odam, bu iblis seni dushmaning. Mana ayoling jannat sizlarga xohlagancha yashaylar, faqat bitta daraxtga yaqinlashmanglar. Daraxt bitta, man qilingan, dushman bitta. Fa akala minha fa badat lahum sawatuhuma va tafiqa yahsifani alayhima min waraqil janna wa asa adamu rabbahu fa qala. Bas odam bilan Havvo undan yeyishlari bilan avratlari ochilib qoldi. Va o'zlarini jannat yaproqlari bilan to'sa boshladilar. Odam Parvardigoriga osiy bo'lib yo'ldan ozdi. Boshqa oyatda Alloh taolay aytadi: "Bas aldo bilan ularni tuban holatga tushirib qo'ydi. O'sha daraxtdan totib ko'rishlari bilan oq avratlari ochilib qoldi va o'zlarini jannat yaproqlari bilan to'sa boshladilar." E'tibor bering, Odam alayhissalom mevani yegan paytda yemasidan turib avratlari yopiq edi. Alloh taolo o'zi bilgan libosni kiyintirib qo'ygan edi. Endi man qilingan narsani yedi, avratlari ochilib qolgandan keyin jannatdagi daraxtlarning yaproqlari bilan avratlarini to'sa boshladi. Biroq o'rgatdim Odam alayhissalomga. Uyat bo'ladi dedimi? Yo'q. Nimaga to'siyapti? Insonni fitratida, tabiatida, qonida, tomirida hayo degan narsa bor hamma insonda. Mana shu hayo ma'siyatni qilaverishligi bilan, umuman ko'tarilib ketadi, insoniylikdan chiqib ketadi. Bo'lmasam Odam alayhissalomni biroq uyat qilgani yo'q.
avratini toz degeni yok. Demek insonda tek tomirida, zamirida, fitratida hayo bo'ladi. Endi qaysi bir inson tabiatidagi shu hayo yo'q qilar ekan, insonlikdan chiqib ketibdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam quyidagi hadisda shunday marhamat qiladilar. Imom Ahmad sahihlarda keltirilgan. Salasatun la tasalanhum. Ya'ni rasululloh aytadilar, 3 kishi haqida so'ramay qo'ringlar. Ya'ni halok bo'lgan ular, mendan so'ramanglar. Rajulun fariqun al-jamaa va asa imamahu va mat asiyan. Jamoatdan tark ajrab, jamoatni tark qilib, imomiga osiy bo'lgan va mana shu holatda o'lib ketgan kishi. Jamoatga qo'shilmaydi, imomiga boshlig'iga itoat qilmaydi. Mana shunday jamoatdan ajragan holda osiy o'tib ketgan kishi haqida mendan so'ramanglar deyapti Rasululloh. Mahallaga qo'shilmaydi, masjidga chiqmaydi, hech kim bilan aloqa qilmaydi, o'zi-o'zicha yashaydi. To'g'ri qiladi deb bir xilgilar. Hech kim bilan ishi yo'q, xotirjam yashaydi. Noto'g'ri. Va amatun aw abdun abiq famata. Xo'jayinini ruxsatsiz chiqib ketgan, qochib ketgan qul yoki cho'ri. Agar shu holatda o'lib ketsa, bu ham halok bo'lganlardan. Bu haqida so'ramanglar dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Hamra uchinchisi va maratun ghaba anha zawjuha. Qad kafaha mu'anata dunya fatabarrajat ba'dahu fala tasalanhum. Bir ayol eri dunyo hojatlarini hammasini qondirib qo'yib, ehtiyojlarini qilib qo'yib, safarga ketgan bo'lsa yoki g'oyib bo'lgan bo'lsa, ko'chaga chiqishlikka hech qanaqa ehtiyoji bo'lmasdan turib, tabarruj qilgan holatda ko'chaga chiqqan ayol ham halok bo'lgan, mendan u haqida so'ramanglar dedi Rasululloh. Unini, yog'ini, go'shini, yemoq-ichmog'ini ko'chaga chiqadigan, ehtiyojini hammasini qondirib qo'yib ketgan erkak kishi. Lekin shunday bo'lsa ham ko'chaga tabarruj qilgan holatda chiqadigan ayol halok bo'lgan, mendan so'ramanglar deydi. Qancha-qancha akalarimiz tijorat, bolachaqa, tirishchilik maqsadida safarlarga ketgan bo'lsa, shularning uyda qolgan ayollari mana shu hadisdan xabardor bo'lib qo'yishlik kerak. Hojatmi, behojatmi ko'chaga chiqavermaslik kerak. Inson o'zi biladi qachon chiqishlik zarur, qachon chiqmaslik zarur. Va qorna fi buyutikunna deyapti Alloh taolo. Uylarda mustahkam o'tiringlar, chiqarmanglar deyapti. Tabarruj Alloh taoloning la'natiga olib boradigan ishlardan. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam la'natlangan ikki toifani aytganda kasiyatun ariyat, kiyimli yalang'och ayollar deb aytgan. Kiyimli yalang'och ayollar deganda aytdikki, ustida kiyimi bor, lekin turq tarovatidan yalang'ochdan ko'p betarroq. Yo bu kiyimni nafizligi uchun yalang'och deyilyapti, badani ko'rinib turibdi. Yoki torligi uchun. O'tgan jumada biz bunaqa kalta kiygan, tor kiyganlar emas, hijob deb kiyayotgan opalarimizni kiyimini gapirdik. Hijob deyayotgan kiyimi uzundir, qalindir, lekin torligidan hijob deyilmaydi u. Tushunaylik akalar, savdogar akalar, o'sha kiyimlarni olib kelayotgan akalar, qaraylik nimani olib kelyapmiz. Biz savdogarlar nimani olib kelsak, odamlar kiyaveradi, odamlar ajoyib bo'ladi. Moda deb qo'ysangiz, yangi narsa desa-chi, umuman kulgili narsalar ham kiyib yurishibdi. Ha desa, mashina hamma kiyyapti-da shundan dedi. Musulmon odamni o'lchovi bor, ramkasi bor, u o'tish kerak bo'lgan chizig'i bor. O'g'il bolalarda ham ahvolini ko'ring, ba'zilarini. Nafaqat ayollarda kiyimi tor, erkaklarda ham kiyim torayib ketyapti. Ruku qilsa hayo qilasan orqasida turgan. Kiyimlarni qaranglar, namozxon odam namoziga munosib bo'ladigan kiyim kiyish kerak ukalar. U chiroyli bo'lsa-la, moda bo'lsa-la olib kiyish kerak emas, musulmonmiz biz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, "Abghazun nas ilallohi salasa." Uchta odamga Alloh taolo qattiq g'azab qiladi. Alloh eng g'azablanadigan kishilar 3ta. Birinchisi mulhidun fil haram. Haramda turib, masjidul haramda turib xudosiz bo'lgan odam. Allohning qattiq g'azabiga qoladi. Ikkinchisi mubtaghin fil islami sunnatal jahiliya. Islomda turib, musulmon bo'lib turib, jahiliyatning sunnatlarini bo'lishini xohlaydi. Mana shu kishiga ham Alloh taolaning g'azabi qattiq bo'ladi. Islomni tanagandan keyin, musulmon bo'lgandan keyin, haq bilan botilni ajratgandan keyin, jahiliyat davridagi narsani ko'ng'il kusaydigan bo'lsa. O'zi asli iymonda halovatini kim totadi deganda 3 ta shart aytgan payg'ambarimiz. Jahiliyatga qaytishlikni, xuddi o'tga qaytishlikni yomon ko'rganda eslab xijolat olib ketadi. U orzu qilish emas.
Üçüncüsü, bir kişinin kanını nohaktan tökülüşünü hohlayken kişi. Bunga ham Alloh taolonun qattiq g'azabi bo'ladi. Mana shuncha hujjat dalildan keyin ham tabarruj qilib ko'chaga chiqishlik aqlli mu'minaning ishimi? Mana shuncha hujjatlarni, og'ir hadislarni eshitib turib ham ayollarini mana shunday holatda ko'chaga chiqarib yuborishlik aqlli erkakning ishimi? Mashinada o'tib ketayotgan bo'lsa, qars etadi, bo'ldi, ketdingiz. Ayol qanaqa yuribdi ko'chada? Peshinda o'qidingizmi? Shomda o'qidingizmi? Onangizning duosini oldingizmi? Alam qilib qoladi. Akalar, ukalar, biz bu majlisda o'tirganlarda u ayollarni tabarruj qilib ko'chaga chiqaradi deb o'ylamaymiz. Chunki Allohda zikrni eshitayotgan odam Allohdan qo'rqadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan quyidagi hadisni o'qiymiz. Imom Ahmad Musnadlarda keltirgan sahih hadis. Ayyuma amratin wada'at thiyabaha fi ghayri bayti zawjiha faqat hatakat sitra ma baynaha va baynalloh. Qaysi bir ayol erini uyidan boshqa bir uyda kiyimlarini qo'ysa, Alloh va o'zini o'rtasidagi pardani yirtibdi. Mana shu hadisni sharhlagan muhaddislar aytishadiki, avratini o'zini eridan boshqa nomahram erkaklarda oldida ochgan ayol Alloh bilan o'zini o'rtasidagi pardani yirtibdi degan. Avratni bilasizlar. Biz endi niqob demaylik, yengiroqini aytaylik. Mana shu yuzi bilan kaftini aytaylik. Shundan boshqa a'zosini nomahram erkaklarga ko'rsatgan ayol Alloh bilan o'zini o'rtasidagi pardani yirtibdi deyapti. Allohga rahmi kelsin. Ma asoba min musibatin fa bima kasabat aydikum va ya'fu an kasir. Nima musibat yetsa boshingizlarga deyapti Alloh. O'zingizlarning qo'linglar bilan qilgan ish tufayli yetadi. Baraka yo'q bo'lsa uyda shirinlik yo'q bo'lsa, oilada kelishmovchiliklar ko'p bo'layotgan bo'lsa qaraylik-da, bari kimdan? Iqtisodni yomonligidan emas. Mana shunday oyatlarni, mana shunday bir og'ir hadislarni eshitgandan keyin ham mu'mina ayol o'zini tabarrujga chiqishlikka, tabarruj bilan ko'chaga chiqishlikka yo'l beradimi? Har birta erkakka Alloh taolo ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum va ahlikum nara va quduha an-nas val hijara deb marhamat qildi. Mu'min erkaklarga. Ey mu'minlar, sizlar o'zlaringizni va ahli oilalaringizni o'tini odamlar va toshlar bo'lgan do'zoxdan saqlang. Ki u do'zox ustida qattiq dil, qattiq qo'l farishtalar turadi. Alloh buyurganda buyurgan ishga ular osiy bo'lishmaydi. Erkaklarning ishi, erkaklarning ishi, erkaklarning ishi. Ha kiyimingizni yuvib qo'ymasa, aytgan ishingizni qilib qo'ymasa malomat qilasiz-ku. Allohning hukmini bajarmayotgan bo'lsa, tabarruj qilib chiqib ketib, erini dayus bo'lishiga sabab bo'layotgan ish qilsa, indamay qo'yilaveradi. Endi qo'y endi. Hozir o'sha qo'ylarni ham o'qiymiz. Nima sababdan o'ramaydi, nima sababdan ayollar xolamaydi? Sabablarni ham o'qiymiz hozir. Qizlarda, kelinlarda, ayollarda shar'iy hijobni kiymasligi, avratlarini yopmasligiga bir qancha sabablarni, bahonalarni ko'rsatishadi. Shulardan bittasi hijobni o'rashlikka o'zi ko'p ham qoniqmasligi. Zararlmaydi deydi. Issiqda deydi. Desa ikkita savol beriladi bu ayolga. Siz o'zi hijobdan qanoatlanmas ekansiz, islomdan qanoatlanasizmi? Islomni din deb qabul qilganmisiz deyiladi. Agar ha desa bir javob, yo'q desa boshqa javob. Yo'q desa bu ayolga hijob haqida gapirilmaydi. Bu ayolga kalima keltirishlik haqida gapiriladi. Chunki islomdan qanoatlanmayman, hijob menga kerak emas yoki hijob o'rash mumkin emas deydigan bo'lsa, Alloh saqlasin dindan chiqib qoladi. Matin toza bo'lsa bo'ldi-da, nima endi desa, aytamizki, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ayollarning qalbi albatta pokiza bo'lgan. Shularga Alloh taolo avratingizni yopinglar deb aytgan. Agar yo'q, men islomdan qanoatlanaman, men musulmonman deb turib hijob o'rmayotgan bo'lsa, aytamizki, quyidagi oyatda eshitmaganmisiz? Alloh va uning payg'ambari bir ishni hukm qilgan, buyurgan vaqtida biror mu'mina va mu'min uchun Allohning hukmini qo'shib o'z ishlaridan ixtiyor qilishlik joiz emasdir. Alloh va Rasuli bitta narsani mumkin degandan keyin mu'min odamda ixtiyor qolmaydi, faqat bajarish kerak. Ma'nosi mumkin emas deb buyurdimi? Tamam, gap qolmaslik kerak. Endi to'g'ri-yu, deyaptimi? Demak, mana shu oyatga ochiq isyon bo'lyapti. Bu birinchi bahonasi.
Bahanalardan yana bittasi men oraya deyman. Halimani onam unamayapti. Erim unamayapti. Akam unamayapti. Otam unamayapti. Bunda opa singillarga javob shuki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam la ta'ata li mahluqin fi ma'siyatil xoliq. Xoliqqa osiy bo'ladigan ishlarda mahluqqa itoat qilinmaydi degan hadisni aytamiz. Ota-onamizga yaxshi muomalada bo'lishligimizni shariat buyurgan bizga. Va in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma. Agar ular, ya'ni ota-ona seni o'zing bilmagan narsalarni menga sherik qilishlikka zo'rlasalar, gunoh qilishlikka zo'rlasalar, ularga itoat etma. Ota-onaga faqatgina gunoh ishni qil desa itoat qilinmaydi. Boshqa o'rinda ota-ona boshiga qo'yiladi inson. Yana bir bahonasi. Men hijob o'rasam, shu issiqqa chidamayman, nafasim qaytib ketadi. Havo ololmay qolaman, issiq bo'lib ketadi desa, Alloh taoloni va qalu la tanfiru fil har qul naru jahannama ashaddu harra degan oyatni o'qiymiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hijratning 9-yilida Tabukka sahobalarni g'azovatga chaqirganida nihoyatda issiq payt bo'ladi. Rum degan mamlakat bilan jang qilishlik kerak. Masofa juda uzoq. Issiq payt. Shunda muxoliflar payg'ambarimizning hukmiga javob bermaganlar aytishdiki, bu issiqda urushga chiqmanglar. Ayting ya Muhammad alayhisalom, agar ular anglay olsalar, jahannam otashi yana ham issiqroq. Dunyodagi optoqda issig'iga chidamasa, shunga sabri yo'q bo'lsa, jahannam o'tiga sabri yetarmikan? Mana shu opa singillarimiz. Biz ularni kamoli yaxshi ko'rganligimizdan, musulma mu'mini bo'lganligidan, jahannamdan qutulsin, jannatga kirsin degan yaxshilikni sog'inganligimizdan aytamiz. Yana ba'zilar hijob o'ramaysizmi deb aytsa, men dedi, qisam bir qilaman dedi. Keyin tashlamayman bir xilga odamlarga o'xshab dedi. O'raganimdan keyin tashlashlikdan qo'rqaman dedi. Ya'ni o'zini shuni bir azmi qaror egasi ekanligini bildirib, obalar qolanchilarga o'xshab bir o'rab bir tashlamayman. Men o'rasam shart o'raman, o'shuning uchun hozir o'ramayapman dedi. Bu ham bitta bahona. Yana ba'zilar aytadi, ro'mol o'rasang hozir har xil nom bilan nomlashyapti. Palonchilardan ekan, pokinchilar. O'zi odamlarni rozi qilishlikda maqsad qilgan odam hech qachon maqsadiga yetmaydi. Irzoi nasi g'oyatun la tudro. Hech qachon odam rozi bo'lmaydi. Odam odamdan rozi bo'lmaydi. Endi siz o'sha hijobni o'ramaslik bilan rozi qilaman degan bo'lsangiz, o'ramasangiz ham yoqmaydi. O'rasangiz ham yoqmaydi. Shuning uchun ham shariatimiz bitta Allohni rozi qil deydi. Qolgani keyingi o'rindagi narsa. Allohni rozi qilsangiz, odamlarni ham Alloh taolo o'zini maqtab qo'yadi. O'rayman dedi bir xilingiz, yana bitta bahonalardan. Jinday yoshim kattaysan dedi. Eshitib qolamiz. Yoshsan hali dedi. O'ynab qol dedi. Yurib qol dedi. Eshitamiz kattalardan, ehtimol onalardan, ehtimol otalardan chiqadi shu narsa. Ulg'ay dedi. Mana majbur qilma dedi. Hali yosh, o'ynab olsangiz. Endi aytamizki, yoshim sal ulg'ayganda hijob o'raman yoki shu kiyimlarni kiyaman degan opalar bo'lsa, o'lim tanlamaydi. Mo yosh ekan, mo qari ekan demaydi. Shuncha oq hali 30 ga kirganda namoz o'qiyman, 40 ga kirganda namoz o'qiyman degan bahonadan bir ko'rinish. Bahonalardan yana bittasi yomon ulfatlar. Ibn Mas'ud roziyallohu anhuning gapi esimizdan chiqmasin. Kishatganki roziyallohu anhu Alloh taolo yomon ulfatdan ko'ra yomonroq mahluqni yaratmadi. Alloh taolo yomon ulfatdan ko'ra yomonroq mahluqni yaratmadi. Iblis albatta yomon. Lekin a'udhu billahi minash shaytonir rojim desa shayton qochadi. Endi yomon ulfatga 100 marta a'uzu basmalani ayting, yoningizda turaveradi. Hech qachon inson tug'ilib qimorroz bo'lib qolmagan. Bir ulfati bo'lgan, qimorga bir marta borgan, ikki marta borgan, qimor rozi bo'lib ketgan. Hech qachon bir odam ilmli bo'lib ketmaydi birdaniga. Ulfati bir marta darsga borgan, ikki marta borgan, ilmli bo'lgan. Bir odam aroqxo'r bo'lib ketgan emas tug'ilibdan. Kim boshlagan uni? Ulfati boshlagan. Bir odamni masjidga kimdir yetalab kelgan. Keyin o'zib ketadi hali yetalab kelgandan keyin o'zib ketadi hali odam. Endi ana shu shar'iy hijobni kiyishlik avratlarini yopishlikni, ha endi bo'ladi endi, gapiraveradi bo'ladi. Mating toza bo'lsa bo'ldi,
deyken yaman hamrohları var. Şu opa-singillarimiz. Uragiz keladi, yonidagilar chatadi. Bunaqalardan aloqani uzishlik kerak bo'ladi. Yana bir qilgilar aytadi, oxirgi bahonasi Alloh insof bersa biz ham uramiz deydi. Deydi-da, ana shu insofsizligini yoki mutabarrij holda turganligini taqdirga yo'yadi. Ha inson ticareti yürüyüşlük için yugurardı mı? Sababını kılıp. Kesel bu olsa, bana şu bemaliydi ketkizlik için tabib mi? Tabib yugurayı yuradı mı? İni Allah şifa verip, yine ticareti ki bereket verirdi mi? İnsan, Allah da Allah'ın hidayeti yakarı bir kadem basış gerek. Hadis kudüsüyle de geledi. Ben de bir kadem bassa men tamam yakarak. Men iki kadem bassa men dedi. Men tamam yakarak yürüse men yuguramen dedi. Birinci kadem de bende kaladı. Allah insan verirse bu arada otursa oturardı bu adam. Hali müşrik bo'lgan kimseler, agar Alloh xohlaganda biz ham, ota bobolarimiz ham müşrik na müşrik bo'lgan va na biror narsani harom qilib olgan bo'lar edik deydilar. Bu shu müşriklarning gapi. Alloh xolasa biz ham o'qiridik, qilardik deydi. Ayollarni mana shunday tabarruj holda yurishligini bahonalarini aytdik. Endi nimaga shunday holatga yetib keldik? Sabablari. Birinchisi johillik, ilmsizlik. Tabarruj holda yurgan kızlar, kelinler, ayollar şeriatıdan haberdar bo'lganida da, ilimden haberdar bo'lganda mana shu holat yurishmagan bo'lardi. İkincisi, erkaklarda g'ayurlik sifatini ozayib ketgan. G'ayurlik degani qizg'anish degani. İbn Kasir rahimahulloh Bidoya nihoyat kitobida shunday narsani keltiradi. Mana shu yili, ya'ni Hijriy 286-yil deyapti. Bo'lgan ajoyib ishlardan deydi. Qozini oldiga bir ayol keldi. Hijobli munaqqaba ayol, hijobli ayol keldi-da, erida 500 dirham haqqi borligini va eri bermayotganligini shikoyatini qilib keldi. Qozi erini chaqirtirdi, ikkalasini yuzlashtirdi. Qarzing bor desa, qarzim yo'q, bermayman dedi. Yo'q qarzim dedi. Ayol kishi hujjat dalilni keltirdi. Qozi dalilga qanoatlandi. Endi eri pulni to'lab berishligi kerak. Endi ana shu qazo majlisida qozini majlisida guvoh bo'lganlar, endi bu ayol haqiqatan shu kishini xotinimi, xotin emasmi, shuni bilishimiz uchun yuzidagi niqobini olsin, ko'raylik deydi. Ya'ni shariy zarurat. Boyaga adolatli hukm chiqishligi uchun yuzini ko'raylik, shuni xotinimiki yoki boshqasimiki deganda, haligi g'ayur er yo'q deb ochmaylar dedi. Ochmaylar dedi. Bo'ldi men beraman. Şunda erini bunca şarik kızgan genelde bunca şarik gayrılığını körgen ayol güvah buluyorlar. Dünya ahirette hakkımdan keştirdiler. Birinci sebep ilimde yoğuligi, cahilliydi köpligi. İkinci sebep erkeklerdeki gayrılık sıfatını ozayıp gitgenligi. Yaman ülfatlar da baktik. Yamanlık yetirilip duradıkken düganalar, ülfatlar. Hem de amr-ı maruf nahi münkarını kötarılıp gitgenligi. Bir ayol mutabarrij holda ko'chaga chiqsa xunuk ko'rinishda, u qo'shnisi ham aytsa, bu qo'shnisi ham aytsa, xotini ham, erkagi ham, kattasi ham, kichigi ham buni qilib yurma, do'g'risachi. Hech bo'lmasa odamlardan hayo qilgandan ham qo'y dedi, odamlarni nazardan qolib ketmaydi deb tiyiladi. Lekin mana shu narsa katta musibat, ishimiz bo'lmay qo'ygan. Esimizdan chiqmasin, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislari bor. Bir munkarni qavm ko'rib, o'zgartirib qo'yishning imkoniyatida bo'lib turib, tek qo'yib qo'yilsa balo yoppasiga keladi ustiga. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganlar, o'zimdan keyin ummatimga ayollardan ko'ra kattaroq fitnani qo'yib ketmayapman degan. Alloh o'zi tavfiq bersin. Mana aytdik, mana shu yuqorida aytib qolgan oyatni tafsirida muqotil shunday so'zni keltiradiki, jahiliyat davridagi ayol, ana shu mushrika, Qurayshdagi bo'lgan mushrika ayol taqinchoqlarini taqib bo'yniga, quloqlariga, boshiga ro'mol tashavolardida jag'idan chiqmasin. Mana shu narsa tabarruj deyiladi, chunki bo'yni ochiq, zeb ziynatlari taqilgan. Endi umuman ro'molga yaqinlashmayotgan odamlarda holatini tabarruj ham deb bo'lmaydi. U kasiyatun oriyat, kiyimli yalang'och ayollar. Darsimiz oxirida Sulaymon alayhissalomning qissasiga murojaat qilamiz. Mana Sulaymon alayhissalomga Alloh taolo hech kimga bermagan mulkni bergan. Saba kabilesi, Saba kavminin malikesi Bilqis Süleyman Aleyhisselam'ı aldı ki Müslüman buluşu için keledi, İslam'a kiredi. İslam'a kirişlikten aldı, Süleyman Aleyhisselam'ı kurulgen kasırga kirişlik teklif kılınadı.
Polu şişeden boyanlığı için şişenin altındaki su görünüp durken de bu su eken de Bilqis fekeşefet an saqayha. Ayet okuyunuz. Qila laha udkhili as-sarh falamma ra'athu hasibathu lujjatan fekeşefet an saqayha qala innahu sarhun mumarradun min qawarir. Malikaga aytilindi. Saroyga kirgin deyildi. Endi qachonki u saroyni ko'rgach, uni suv deb o'ylab oyoqlarini ochgan edi. Süleyman bu oyindan yasalgan balam qasrdir dedi. Etagi uzun ekan, etagi hul bo'lib ketmasin deb etagini ko'taribdi. Agar Bilqisning ustida hozirgi ko'pchilik qizlarimiz kiyayotgan kiyim bo'lganda etagini ko'tarmasdan kirib kelsa ham bo'lardi. Alloh subhanahu va taolo eshikka ma'ruzalarga amal qilishlikka tavfiq bersin hammamizga. Chunki esimizdan chiqmasin erkaklar, qiyomatda o'zimizga qanday javob bersak, ayollarimizga ham shunday javob beramiz. Qaraylik. Aqulu qawli hada va astag'firulloh li va lakum assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.